Biz ushbu rolik orqali sizga yer sayyorasidagi 3 ta eng zaharli ilon turi haqida ma'lumot beramiz. Taypan. Ushbu ilonning uzunligi 180-190 cm bo'lib, eng uzuni esa 3 metrgacha bo'ladi. Taypan zahar tishining uzunligi 13 mm, zaharliligi bo'yicha esa yer yuzida 3-chi o'rinda turadi. Taypan ilon chaqqandan keyin 4-12 soat davomida zaharlanuvchi vafot etadi. Hozirgi kunda u Avstraliyaning Queensland shtatida ko'proq uchraydi. Zahriga qarshi antidot ishlatilishiga qaramay, zaharlanuvchilarning har ikkinchisi olamdan ko'z yummoqda. Qattiq ilon. Qattiq ilon ilonlarning ushbu turi Avstraliyada ko'proq uchraydi. U ayniqsa havo uncha issiq bo'lmagan paytda ov qiladi. Qattiq ilon zaharliligi bo'yicha yer yuzida 2-chi o'rinda turadi. Bugungi kunda qattiq ilon zahrining kuchi kobra iloni zahridan 180 marta kuchliligi olimlar tomonidan isbotlangan. Yana shuni ham ta'kidlash kerakki, mutaxassislarning aytishiga qaraganda qattiq ilon zahrining 44 mg 100 ta insonni hayotdan ko'z yumishiga olib kelardi. Yo'lbarssimon ilon. Ushbu ilon zaharliligi bo'yicha 1-chi o'rinda turadi. Uning zahriga qarshi hech qanday antidot topilmagan. Tabiatan tinch bo'lgan ushbu jonivor, agar uni shunday deb nomlash mumkin bo'lsa, o'z hududini mustahkam himoya qiladi. U Avstraliyaning janubi-sharqida, Tasmaniya orollarida va Yangi Gvineyada ko'proq uchraydi.